Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun sizlar bilan tinish belgilari, ya'ni teri tinish belgisining qo'llanilishi bilan bog'liq holatlarni o'rganamiz. Demak, teri tinish belgisi qanday vaziyatlarda ishlatiladi? Teri tinish belgisining ishlatilishi bilan bog'liq vaziyatlarni biz siz bilan ona tili darslarida qisqacha ko'rib o'tganmiz. Bugungi darsimiz ana o'sha bilan bog'liq, ya'ni terini qo'llanish bilan bog'liq tushunchalarni umumlashtirgan holda amalga oshiriladi. Xo'p, birinchisi dialoglarda. Demak, dialoglarda teri tinish belgisi ishlatiladi. Teri tinish belgisi har bir dialogning boshida qo'yiladi. Masalan, bordingmi? Ha. Bu yerdagi bordingmi so'zidan oldin, ya'ni teri tinish belgisi qo'yilyapti va ha degan dialogdan ham oldin teri tinish belgisi qo'yilyapti. Keyingi holatlarda bog'lamasiz qo'llangan ot kesim va ega orasi, ya'ni ega va kesim orasida teri qo'yilar ekan, qachonki kesim bog'lamasiz bo'lsa, ya'ni bog'lamasiz ot kesim bo'lsa. Xo'p, maqsadim a'lo o'qish. Mana o'qish ot kesim bo'lyapti, bog'lamasiz qo'llangan. Shu uchun ham maqsadim so'zidan keyin teri tinish belgisi qo'yilyapti. Keyingi holat umumlashtiruvchi so'zdan oldin gapda birinchi uyushuq bo'lak, undan so'ng umumlashtiruvchi so'z kelsa, umumlashtiruvchi so'zdan oldin teri tinish belgisi qo'yilar edi. Demak, Alisher, Nodir, Oybek hammasi ishlarini tugatdi. Mana shu yerdagi hammasi so'zi umumlashtiruvchi so'z bo'lganligi uchun undan oldin teri qo'yilyapti. Keyingi vaziyat muallif gapi va ko'chirma gap orasida. Esingizda bo'lsa, agar birinchi ko'chirma gap keltirilsa, undan so'ng muallif gapi keltirilsa, ular orasiga teri qo'yilar edi. Mana dalada ish qizg'in dedi bog'bon. Dalada ish qizg'in muallif gapi ko'chirma gap. Ko'chirma gapdan so'ng mana teri tinish belgisi qo'yilib, muallif gapi davom ettirilyapti. Keyingi holat biror bir so'z yoki so'z birikmasi izohlanganda ular orasiga teri tinish belgisi qo'yiladi. Masalan, veksel qimmatli qog'oz qarz hujjatidir. Demak, veksel so'zi izohlanyapti. Veksel qimmatli qog'oz deb izoh berib o'tyapti. Mana shu yerda qimmatli qog'oz so'zi izoh ma'nosini bildirganligi uchun teri tinish belgisi qo'yilyapti. Keyingisi zid ma'noli bog'lovchisiz qo'shma gaplarda. Esingizda bo'lsa, bog'lovchisiz qo'shma gaplarda 2 nuqta, virgul, teri kabi tinish belgilar ishlatilar edi. Mana shu vaziyatda ham mana teri tinish belgisi ishlatilyapti. Vaqting ketdi, baxting ketdi. Bu yerdagi teri tinish belgisi ikkita sodda gapning orasiga qo'yilyapti. Va oxirgisi agarda gapda tenglik, taqqoslash ma'nosidagi so'zlar ishlatilsa, ular orasiga teri tinish belgisi qo'yiladi. Masalan, Toshkent-Andijon yo'li ta'mirlandi. Mana shu yerdagi Toshkent va Andijon tenglik ma'nosini bildiradi, ya'ni Toshkentdan Andijonga yo bo'lmasa Andijondan Toshkentga keladigan yo'l degan ma'noni bildiryapti va tenglik ma'nosini bildirganligi uchun teri tinish belgisi qo'yilyapti.